xohlasa mana bu uchrashuvda g'alaba qozonishi kerak. Demak, tomonlar maydonda faqat va faqat uchrashuv uchun g'alaba uchlilik, yarim himoya uchligi, hujum uchligi Soyipov, Zaymovich, Qahramullayev deyiz. Ondan sonra biraz oldiroqda Rustamov va Haqnazariy qanot hozir o'yinga kiritib beradi. Ruxsat berildi. Ortishir Salimovning yaxshi pasi. Javohir Qahramonov zarba yo'lladi. Sardor Rahmonov qutqardi. Endi darvoza bun qanchalik tayyor edi? Mana ko'raylikchi. Yana markazga Gadoyev bu safar chaylanib oldi va tepdi. Olib ketyapti. Gadoyev Shohruh topni Ahmadaliyevga qoldirdi, keyin esa ichkariga pas. Burchak topi. Navbatdagi standart. Andreyev kutib. Uning qo'l ostida So'g'diyonida ham g'alabali ketma-ketlik bo'ldi-yu, ammo so'nggi turlar yana natijalar pasayib ketdi. Surxonga yutqazib qo'ydi, Nasafga yutqazib qo'ydi. So'g'ida borishdi. Zaymovich yiqilyapti, unga nisbatan qo'pol ishlatildi deb topdi hakam. Jarima zal. Hozircha yaqqol golga tortadigan vaziyat ko'ramiz. Andreyev top yonida yuqoridan pas. Kim birinchi? Yo'ldoshov birinchi, u to'pga yetib bordi, bosh bilan zarba ham yo'llayapti, noaniq ketdi. Nodirjon Soyibov 2003-yilda tavallud topgan yarim himoyachi. Joriy mavsumda asosiy tarkibga Madaliyev qabul qilmoqda. Jarima maydoni ichiga Martin zarba va 0-1. Olmaliq jamoasi vakili raqibning xatosidan unumli foydalanib keldi. Kim edi o'sha himoyachi? Tarik Isich qanday xatoga yo'l qo'ymoqda? Legioner himoyachi oddiy vaziyatda to'pni o'tkazib yubordi. Shunchaki qaytarsa bo'ldi dedi. Ahmadaliyevdan pas. Mana qarang. Tayyorga tayyor deb aytib o'tishadi buni. Martin Buake o'sha tayyor vazifasini o'tab bermoqda. Madaliyev yaqinga yetib keldi. Shohruxning zarbasi darvozabon tayyor Mitrovich. Doim ham shu paslar anglashmaydi. Andreyevdan qo'pollik. Zenan topni ko'kragi bilan jamoadoshiga tashlab berdi, keyin esa zarba yo'lini yapti, yaxshi chiqdi. Botirali Ergashev tayyor qoldi. Andreyev va darvoza. Hozir Zenan Zaymovichda hudud bor edi, foydalana olmadi. Legioner hujumchi. Bu esa so'nggi holat. KMKdan esa hujum. Haqnazariy aldamchi harakatlar bilan yaqinlashib keldi. Uch himoyachini ortda qoldirish albatta qiyin. Bor, yaxshi pas. Qahramonov. Himoyachilar so'nggi pallada. Rahmonov qutqardi. Rahmonov, Denisov, hozir esa Javohir Qahramonovda mana bunday pas. Denisov to'pni uzoqlashtirish kerak. Tavakkal qilmadi, to'pni maydon tashqarisiga to'pib yubordi. Zari 88-chi raqamda Rustamov 15. Chapdi. Bu esa Vitaliy Denisovning yurishi va zarbasi xavfli chiqdi. Vitaliy. Qo'yib ko'rilyapti. Fol Andreyevga nisbatan Dilshodbek Ahmadaliyev qoidani buzayapti. Shuningdek, kim jarima maydonining ichida yotibdi, hozir ko'rib olamiz.
Oybek Rustamov. Jarima zarbasi. Bu so'nggi holat. Undan oldingisini ham namoyish etsa zo'r bo'lardi. Ya'ni Sanjar Shohmedov tepkanda aynan kim qaytardi? Gol bo'lishi mumkinmi-da? Bu esa faul. Birozdan keyin. Hozir esa jarima zarbasi. Sariq. Xurshid G'iyosovga ham hakam ogohlantirish ko'rsatmoqda. Asa Javohir Qahramonov esa top yonida. Mana bunday pas. Zarba ham ko'rdik. Yana noaniq urinish. Yana Yo'ldoshov topga yetib borgan edi. Yosaf Abdullayev, Akromjon Komilov, mana bunday pas, Mirjaxondan zarba va hisob 0-2. Mirjalol Qosimovdan topib, bu o'zgarishlar samara keltirayapti. Chap qanotdan tashkil etilgan hujum, Mirjaxon Mirahmatovdan aniq zarba. Takror va takror ko'ramiz. Mirjaxon Mirahmatov. Qosimov ham ko'rsatilsin. Iltimos. Gol inobatga olindi. 0-2 dan esa noaniq pas. Va Mirjaxon Mirahmatov birga bir vaziyat. Mirjaxon foydalana olmadi. Yana biroz o'tib ketganida bu so'nggi umid faul sifatida ham baholanishi mumkin edi. Nazari chap qanotdan yaqinlashib kelmoqda. Akromjon Komilov top so'radi, qabul qildi. Akromjon Nazari kim tepadi? Muhammad Anas Hasanovning zarba ko'rishit. O'yindan tashqari holati yo'q. G'iyosov aldayapti. Nazariga qoldirdi zarba kerak. Va darvozabon Milin Mitrovich. Oho, ochiq gol bo'lganida VAR ko'rib chiqardi mana shu holatni. Konstan ofsayd yo'q. Alda Akin tepyapti. Haqnazari. Nechta vaziyat. Nechta imkoniyat OKMKda. Sochilib ketdi so'g'di yo'nining mudofasi. Ochilib ketdi, tavdan berishmoqda. Hasanov. Kuchli zarba. Qo'llanilyapti. Balki murabbiyning ko'rsatmasi shundaydir va hisob qisqarmoqda. Takroran ko'ramiz. Zo'r harakat bosh bilan baribir o'z maqsadiga yeta oldi. Jizzaxliklar. Shunday paslar beraverildi. Yakunda yosh futbolchi to'pni bosh bilan darvozaga joylab qo'ymoqda. Himoyadan va Sultonmurod Abdurahmonov uchrashuvni yakunlab berdi.